Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Hukumat soatini boshlash uchun ro'yxatdan o'tib olishlaringizni so'rayman. Bugungi hukumat soati yig'ilishi da ayrim fraksiyalarimiz masofadan qatnashyapti. Shu munosabat bilan asosiy zal hamda 3ta qo'shimcha zallarda qatnashyapti. Demak, hozir u yerda qatnashayotgan deputatlarimizni ham sonini aniqlab olamiz. Marhamat, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining studiyasi. Assalomu alaykum, Urbayash. O'zbekiston Liberal partiyasida 15 nafar deputat qatnashyapti. Rahmat. O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi studiyasi. Assalomu alaykum, Ulug'bek Ilyasovich. Xalq Demokratik partiyasi studiyasi 20 nafar deputat ishtirok etmoqda. Milliy tiklanish ham bor. Milliy tiklanish Demokratik partiyasi studiyasi. Assalomu alaykum, Ulug'bek Ilyasovich. Milliy tiklanish Demokratik partiyasi studiyasidan, demak, 10 nafar deputat ishtirok etmoqda. Rahmat. Yana masofadan kimlar qatnashyapti? Adham Axtamovich qatnashyaptilar. Qashqadaryona? Yo'q. Rahmat. Tak, jami 126 nafar deputatlar bugungi hukumat soati yig'ilishida qatnashyapti. Demak, majlisimizni o'tkazishga to'laqonli haqqimiz bor. Hurmatli deputatlar, hammangizga ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimiz taraqqiyotining eng yangi bosqichida barcha sohalar qatori qurilish, bunyodkorlik ishlariga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Bugun yurtimizning barcha go'shalarida bunyodkorlik ishlari jadal olib borilmoqda. Yangidan yangi shahar va qishloqlar tashkil etilmoqda. Zamonaviy bino va inshootlar, keng va ravon yo'llar, ko'priklar qurilmoqda. Sababi har qanday rivojlanishning va taraqqiyot uchun munosib sharoit kommunikatsiya infratuzilmalarining yaratish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu tufayli muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev rahbarligida qurilish bunyodkorlik ishlariga, ayniqsa yo'l qurilish masalalariga ulkan e'tibor qaratilmoqda. Ushbu e'tibor samarasini bugun mamlakatimizning qaysi go'shasiga bormaylik ko'ramiz albatta. Viloyatlar, shahar, tumanlarni bir-biriga bog'laydigan xalqaro va magistral yo'llarimiz, aholi punktlarida ichki yo'llarimiz yil sayin yaxshilanib bormoqda. Biroq bu boradagi ayrim masalalar ham yo'q emas. Qayd etish joizki, biz deputatlar saylov okruglaridagi uchrashuvlarimiz hamda saylovchilarimiz bilan yuzma-yuz muloqotlar davomida xalqimiz buni ochiq aytayapti. Oldimizga qator muammolarni qo'ymoqda. Fuqarolarimiz yo'llar masalasida fikr mulohazalar bildirib, shuning bilan birgalikda takliflarni ham ilgari surmoqda. Deputatlarimizning o'tgan 3 oy mobaynida saylov okruglaridagi uchrashuvlarida eng ko'p ko'tarilgan masalalardan biri ham bu yo'llar masalasidir. Bugungi kunda mamlakatimizda zamon talablariga javob beradigan yo'l infratuzilmasini barpo etish, ayniqsa umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarining bugungi kundagi holatini yanada yaxshilash, mavjud yo'llarni ta'mirlash va rekonstruksiya qilish masalasi dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Bu esa o'z navbatida yo'l infratuzilmasini yanada takomillashtirish, jahon andozalari talablariga javob beradigan avtomobil yo'llarini barpo etishni taqozo etadi. Shuningdek, ushbu maqsadlar uchun davlat byudjetidan ajratilayotgan mablag'lardan samarali foydalanishni ta'minlash talab etiladi. Shu ma'noda qonunchilik palatasida bugun o'tkazilayotgan hukumat soati ham quyi palata tomonidan yo'lsozlik sohasini yanada rivojlantirish yuzasidan belgilangan ustuvor vazifalarni o'z vaqtida va samarali ro'yobga chiqarishni ta'minlash ustidan parlament nazoratini amalga oshirish maqsadida o'tkazilmoqda. Hurmatli deputatlar, O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri bilan kelishilgan holda ishlab chiqilgan jadvalga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi kengashi tomonidan bugungi hukumat soati uchun tavsiya etilgan kun tartibida
mamlakatimizdagi umumiy foydalanishdagi va xalqaro toifadagi avtomobil yo'llarining bugungi kundagi holati hamda zamonaviy avtomobil yo'llarini loyihalashtirish va qurish borasidagi amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Transport vaziri Mahkamov Ilhom Rustamovichning axboroti eshitish belgilangan. Ushbu kun tartibi bo'yicha qanday takliflar bor? Rahmat. Marhamat, munosabat bildirishingizni so'rayman. Studiyalarımızdan marhamat. Liberal Demokratik Partiya studiyasi. Hurmatli Ulug'beylar, kun tartibi bo'yicha 15 nafar deputat rozi, qarshi betaraflar yo'q. Xalq Demokratik Partiyasi studiyasi. Ulug'beylar, 20 nafar deputat rozi. Qarshi betaraflar. Demokratik Partiyasi studiyasi, rahmat. Ulug'beylar, 10 nafar deputatimiz yoqlab ovoz berdi. Rahmat. Kun tartibi tasdiqlandi. Hurmatli deputatlar, bugungi hukumat soatida O'zbekiston Respublikasi Transport vaziri Mahkamov Ilhom Rustamovich masofadan qatnashayaptilar. Shuningdek, bugungi majlisimizda Transport vazirligi hamda Avtomobil yo'llar qo'mitasining mas'ul xodimlari, ommaviy axborot vositasi vakillari ishtirok etayapti. Hurmatli deputatlar, bugungi hukumat soati to'g'ridan-to'g'ri YouTube kanali orqali hamda saytimiz orqali efirga uzatilayapti. Ishimizni boshlashdan avval majlisni o'tkazish bo'yicha reglamentni kelishib olsak. O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligining mavzu yuzasidan ma'lumotlari sizlarga taqdim etilgan. Shu sababli bugungi hukumat soatida asosiy ma'ruza uchun 20 daqiqa mutasaddilarga berilnadi hamda har bir savolga 3 daqiqagacha javoblar uchun esa 5 daqiqagacha taklif etilyapti. Ushbu reglament sizlarga ma'qulmi? Rahmat. Agar boshqa taklif e'tirozlar bo'lmasa, unda majlisimiz reglamentini tasdiqlab berishlaringizni so'rayman. Studiyalardan bog'lanamiz. Marhamat, Liberal Demokratik Partiya studiyasi. Ulug'beylasovich, 15 nafar deputat rozi, qarshi betaraflar yo'q. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi studiyasi. 20 nafar deputat qo'llab ovoz berdi, qarshi betaraflar yo'q. Milliy tiklanish Demokratik Partiyasi studiyasi. 10 nafar deputat barchasi rozi. Rahmat. Endi ijozatingiz bilan so'zni O'zbekiston Respublikasi Transport vaziri Mahkamov Ilhom Rustamovichga beramiz. Marhamat Ilhom Rustamovich. Assalomu alaykum, hurmatli Ulug'bek Ilyasovich, hurmatli Qonunchilik palatasining deputatlari va hukumat soati ishtirokchilari. Ruxsat bersanglar, bizda parallel ravishda prezentatsiyamiz ham bor, shuni ham qo'yib, agar ruxsat bersanglar. Marhamat. Avvalambor sizlarga Respublika Transport va yo'l xo'jaligi sohasida yangi qonun va normativ hujjatlarni ishlab chiqishda ko'rsatayotgan amaliy ko'mak va tavsiyalaringiz uchun Transport vazirligi jamoasi nomidan minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bugungi hukumat soatida yo'l xo'jaligi sohasida amalga oshirilayotgan ishlar, umumiy foydalanishdagi xalqaro ahamiyatga ega yo'llarni qurish va qayta qurish ishlari, sohada davlat xususiy sheriklik shartlari asosida loyihalarni amalga oshirish bo'yicha ma'lumot berish rejalashtirilgan. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasida avtomobil yo'llari sohasi faoliyati O'zbekiston Respublikasining avtomobil yo'llari to'g'risidagi qonuni bilan tartibga solinadi. Ushbu qonun ijrosini ta'minlashga qaratilgan islohotlar, so'nggi yillarda avtomobil yo'llarini qurish va ta'mirlash bo'yicha ishlarni moliyalashtirish sezilarli darajada ko'paytirildi. Bu esa oxirgi yillarda bajariladigan yo'l qurilish va ta'mirlash ishlari hajmlarini deyarli 3 barobar oshirish imkonini berdi. Yo'l sohasidagi mavjud muammolarni amaliy jihatdan hal etish va yangi islohotlarni amalga oshirish maqsadida muhtaram prezidentimizning 2019-yilda
9 dekabrda O'zbekiston Respublikasi yo'l xo'jaligi tizimini chuqur isloq qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 58-90 son farmonlari va yo'l sohasini boshqarish tizimini yanada takomillashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi 45-45 sonli qarorlari qabul qilindi. Mazkur hujjatlar bilan yo'l xo'jaligi sohasida belgilangan islohotlarni amalga oshirilishi natijasida yo'l xo'jaligi sohasini boshqarish tizimida raqobat muhiti to'liq shakllantirildi. Buyurtmachilar faoliyati tartibga solindi hamda sohaga investitsiyalar jalb etilishiga imkoniyat yaratildi. Xususan, avtomobil yo'llarini loyihalashtirish, qurish, rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlash ishlari uchun shartnomalar faqat davlat xaridlari to'g'risidagi qonun hujjatlariga muvofiq o'tkaziladigan tanlov tender yakunlari bo'yicha tuzilishi belgilandi. Umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini, mintaqaviy avtomobil yo'llarini va ko'priklarni qurish, rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlashni loyihalashtirish va pudrat ishlari davlat xaridlari to'g'risidagi qonun hujjatlariga muvofiq o'tkaziladigan tanlov tender yakunlari bo'yicha amalga oshirilmoqda. Loyihalash, yo'l qurilish ishlarini, shuningdek umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini rekonstruksiya qilish, kapital va joriy ta'mirlash hamda ekspluatatsiya ishlarini moliyalashtirish uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi Moliya vazirligi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari moliya boshqarmalari huzurida avtomobil yo'llarini rivojlantirish hududiy maqsadli jamg'armalari tashkil etildi. Mazkur islohotlarning amalga oshirilishi natijasida yo'l ishlarining xalqaro talablar asosida tashkil etilishi hamda to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar va xorijiy moliya institutlari mablag'lari yanada kengroq jalb qilish ta'minlanmoqda. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'llarining M39, M37, M34, A380, A379, A378 va boshqa bugungi holatlari boshqa yo'llar turlari bo'yicha bugungi holatini qisqa aytib bersam. Bugungi kunda umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llari uzunligi 42869 kilometrni tashkil etib, shundan 3993 kilometr qismi xalqaro ahamiyatdagi, 14203 kilometr qismi davlat ahamiyatidagi va 24673 kilometr qismi mahalliy ahamiyatdagi avtomobil yo'llari hisoblanadi. Respublika hududidan xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan umumiy foydalanishdagi 11 ta yo'nalishdagi avtomobil yo'llarining umumiy uzunligi 3993 kilometrni tashkil qiladi. Jumladan birinchisi A380 bu G'uzor Buxoro Nukus Bineo E40 Yevropa tranzit koridori tarkibiga kiradi. Avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 1204 kilometrni tashkil qilib, Qashqadaryo, Buxoro, Xorazm viloyatlari hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi hududidan o'tib, Qozog'iston Respublikasi orqali Rossiya va Yevropa davlatlari bilan bog'laydi. 2012-2018 yillar davomida avtomobil yo'lining 495 kilometr qismi, shundan 68 kilometr qismi Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan to'liq rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirilgan. Qashqadaryo viloyatida 28 kilometr, Buxoro viloyatida 125 kilometr, Xorazm viloyatida 113 kilometr, Qoraqalpog'iston Respublikasida 229 kilometrni tashkil qiladi. Hozirgi vaqtda avtomobil yo'lining 396 kilometr qismida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Xususan, respublika byudjeti va mablag'lari hisobidan Qashqadaryo viloyatida 35 kilometr, ya'ni Qarshi Muborak yo'nalishida, Qoraqalpog'iston Respublikasida 34 kilometr, Biruniy Nukus yo'nalishida Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan Buxoro viloyatida 87 kilometr, Buxoro G'azli yo'nalishida Qoraqalpog'iston Respublikasida 240 kilometr, Qo'ng'irot Bine yo'nalishida rekonstruksiya qilish ishlari boshlanmoqda. Istiqboldagi loyihalarni amalga oshirish dasturlari doirasida kelgusi yillarda xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobidan Qashqadaryo viloyatida 80 kilometr, bu G'uzor Qarshi Muborak yo'nalishida. Buxoro viloyatida 78 kilometr, Muborak Buxoro yo'nalishida. Qoraqalpog'iston Respublikasida 148 kilometr, To'rtkul Biruniy Nukus yo'nalishida. Qismi sement-beton qoplama qurgan holda rekonstruksiya qilish uchun texnik iqtisodiy asoslar ishlab chiqilmoqda. Innovatsiya infratuzilma va investitsiyalar banki ishtirokidagi 380 G'uzor Buxoro Nukus Bine avtomobil yo'lining 150-228 km 78 km qismini 4 tasmali sement-beton qoplamali
rekonstruksiya qilish loyihasining texnik iqtisodiy asosi ishlab chiqildi bugungi kunda. Obyektning umumiy qiymati 207 million dollarni tashkil qildi. Ikkinchi yo'nalishimiz bu M39. Olmaota, Bishkek, Toshkent, Termiz avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 725 kilometrni tashkil qilib, Toshkent, Sirdaryo, Jizzax, Samarqand, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlari hududi orqali Afg'oniston Respublikasi va Tojikiston Respublikasi bilan bog'lovchi yo'l hisoblanadi. 2014-2020 yillar davomida avtomobil yo'lining 272 qismi, shundan 100 km qismi Islom taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan to'liq rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirilgan. Toshkent viloyatida 11 km, Sirdaryo viloyatida 22 km, Jizzax viloyatida 98 km, Qashqadaryo viloyatida 26 km, Surxondaryo viloyatida 115 km. Hozirgi vaqtda avtomobil yo'lining 88 km qismida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Xususan respublika byudjeti mablag'lari hisobidan Qashqadaryo viloyatida 60 km bu G'uzor Boysun yo'nalishida, Surxondaryo viloyatida 7 km Sherobod Termiz yo'nalishida qismi, jami 67 km. Islom taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan Surxondaryo viloyatida 21 km, ya'ni Sherobod Termiz yo'nalishida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Istiqboldagi loyihalarni amalga oshirish dasturlari doirasida kelgusi yillarda mazkur yo'nalish bo'yicha xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobidan Toshkent viloyatida 54 km, Samarqand viloyatida 69 km, Qashqadaryo viloyatida 60 km qismi sement beton qoplama qurgan holda rekonstruksiya qilish uchun texnik iqtisodiy asoslar ishlab chiqilmoqda. Keyingi yo'nalishimiz bu M37, Samarqand Ashxobod Turkmanboshi avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 365 kilometrni tashkil qilib, Samarqand, Navoiy va Buxoro viloyatlari hududidan o'tib, Turkmaniston Respublikasi orqali janubiy g'arbiy davlatlar bilan bog'laydi. 2014-2020 yillar davomida avtomobil yo'lining 83 kilometr qismi to'liq rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirilgan. Bundan Samarqand viloyatida 55 kilometr, Buxoro viloyatida 28 kilometr. Hozirgi vaqtda avtomobil yo'lining 56 kilometr qismida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Xususan, respublika byudjeti mablag'lari hisobidan Samarqand viloyatida 29 kilometr, Buxoro viloyatida 27 kilometr. Mazkur yo'nalish bo'yicha istiqboldagi loyihalarni amalga oshirish dasturlarining doirasida kelgusi yillarda xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobidan Navoiy viloyatida 5 kilometr, Buxoro viloyatida 153 kilometr qismi sement beton qoplama qurgan holda rekonstruksiya qilish uchun texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqilmoqda. Keyingi yo'nalishimiz bu A373 M39 A avtomobil yo'li Guliston, Boka, Angren, Qo'qon va Andijon orqali O'sh shaharlariga o'tadigan avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 586 kilometrni tashkil qilib, Sirdaryo, Toshkent, Namangan, Farg'ona va Andijon viloyatlari hududidan o'tib, Qirg'iziston Respublikasi orqali Sharqiy Osiyo davlatlari bilan bog'laydi. 2012-2020 yillarda avtomobil yo'lining 176 kilometr qismi to'liq rekonstruksiya qilinib, foydalanishga topshirilgan. Hozirgi vaqtda avtomobil yo'lining jami 64 km qismida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Xususan, respublika byudjet mablag'lari hisobidan Andijon viloyatida 45 km, bu Qo'qon-Andijon O'sh yo'nalishida, Toshkent viloyatida 16 km, Ohangaron-Pop yo'nalishida qismi rekonstruksiya qilinmoqda. Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan Namangan viloyatida 3 km yo'lda rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Istiqboldagi loyihalarni amalga oshirish dasturlari doirasida kelgusi yillarda xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobidan Sirdaryo viloyatida 38 km, Sardoba-Ohangaron yo'nalishida, Andijon viloyatida 90 km, Qo'qon-Andijon O'sh yo'nalishida, Farg'ona viloyatida 35 km, Qo'qon-Andijon yo'nalishida sement beton qoplama qurgan holda rekonstruksiya qilish uchun texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqilmoqda. Beshinchi yo'limiz bu BM41 Bishkek Dushanbe Termiz avtomobil yo'li umumiy uzunligi 191 kilometrni tashkil qilib, mazkur avtomobil yo'li Surxondaryo viloyati orqali Tojikiston va Qirg'iziston respublikalariga chiqish yo'li hisoblanadi. Mazkur avtomobil yo'lining Sariosiyo, Denov, Sho'rchi, Qumqo'rg'on, Jarqo'rg'on tumanlarini Termiz shahri bilan ulaydigan 1400
44-chi va 1622-chi kilometr qismini 4 tasmali sementobeton qoplama qurilgan holda rekonstruksiya qilish loyihasining texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqilgan. Loyiha parametrlariga asosan 171.4 kilometr uzunlikdagi 1B toifadagi 4 tasmali sementobeton qoplamali avtomobil yo'lini qurish ko'zda tutilgan. Loyihani amalga oshirish uchun xalqaro moliya institutlari mablag'larini jalb qilish yuzasidan ishlar olib borilmoqda bugungi kunda. 6-chi yo'limiz bu M34 Toshkent Dushanbe avtomobil yo'li bo'lib chiqib, umumiy uzunligi 160 kilometrni tashkil etadi. Toshkent va Sirdaryo viloyatlari hududidan o'tib, Tojikiston Respublikasini bog'laydi. Hozirgi vaqtda respublika byudjeti mablag'lari hisobidan avtomobil yo'lining Sirdaryo viloyati hududidagi 22 kilometr qismini rekonstruksiya qilish va 13 kilometr qismini kapital ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. O'sib borayotgan avtomobil qatnovini hisobga olib, ushbu avtomobil yo'lining qolgan qismlarini kelgusi dasturlarga kiritish rejalashtirilmoqda. 7-chi yo'limiz bu A376 Qo'qon-Jizzax avtomobil yo'li bo'lib, umumiy uzunligi 168 kilometrni tashkil etadi. Farg'ona, Sirdaryo va Jizzax viloyatlari hududidan o'tib, Tojikiston Respublikasi bilan bog'laydi. Hozirgi vaqtda respublika byudjeti mablag'lari hisobidan avtomobil yo'lining Sirdaryo viloyati hududidagi 23 kilometr qismini Xovos-Jizzax yo'nalishida rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. 8-chi yo'limiz bu A379 Navoiy-Uchquduq avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 289 kilometrni tashkil etib, Navoiy viloyatining Navoiy shahri, Uchquduq, Zarafshon shaharlari bilan bog'lab, shimolda Qozog'iston Respublikasi bilan bog'laydi. Mazkur avtomobil yo'lining uzviy davomi sifatida Qozog'iston Respublikasi chegarasigacha bo'lgan 4R60 Uchquduq, Nabitochka, Oqbaytal, Qo'qayoz Qozog'iston Respublikasi chegarasi avtomobil yo'lining 198 kilometr uzunligidagi avtomobil yo'lini rekonstruksiya qilish loyihasining texnik iqtisodiy asoslari ishlab chiqildi hamda ushbu obyekt qurilish ishlariga xalqaro moliya institutlari mablag'larini jalb qilish ishlari olib borilmoqda. 9-chi yo'l yo'nalishimiz bu A378 Samarqand-G'uzor avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 152 kilometrni tashkil etib, Samarqand va Qashqadaryo viloyatlari orqali janubiy yo'nalishdagi davlatlarga chiqish yo'li hisoblanadi. 2011-2015 yillarda avtomobil yo'lining 152 kilometr qismi 4 tasmali asfaltobeton qoplamadan qurilgan holda rekonstruksiya qilinib, xalqaro talablarga to'liq mos keladi va avtotransport vositalarining beto'xtov va uzluksiz harakatlanishini ta'minlamoqda. 10-chi yo'limiz bu magistral yo'limiz bu A377 Samarqand Ayni avtomobil yo'lining uzunligi 37 kilometrni tashkil qilib, Samarqand shahridan Toyloq tumani orqali qo'shni Tojikiston Respublikasiga chiqish yo'li hisoblanadi. Avtomobil yo'li 4 tasmali asfaltobeton qoplamadan iborat bo'lib, hozirgi kun talablariga to'liq mos keladi. Holati qoniqarli bo'lib, avtotransport vositalarining beto'xtov va uzluksiz harakatlanish ta'minlanmoqda. 11-chi yo'limiz bu A381 Xo'jayli-Toshovuz avtomobil yo'lining umumiy uzunligi 12 kilometrni tashkil qilib, A380 avtomobil yo'lining Qoraqalpog'iston Respublikasida hududidan o'tgan 788 kilometrdan piketidan Turkmaniston Respublikasi chegarasigacha olib boruvchi yo'l hisoblanadi. Avtomobil yo'lining bugungi kundagi holati qoniqarli bo'lib, doimiy ravishda saqlash va ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Ruxsat bersangiz keyingi yo'nalishimizda mana bugungi kunda respublika magistral tranzit yo'llarimizni bo'yicha axborotim shundan iborat bo'lib, keyingi masalamiz bu avtomobil yo'llarini ta'mirlashda xalqaro standartlar va ularga amal qilinishiga xalaqit berayotgan omillarda to'xtalib o'tsam. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi qurilish sohasidagi islohotlarni chuqurlashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 59-63 farmonlarida respublika hududida shaharsozlik faoliyati sohasida texnik jihatdan tartibga solishga doir milliy normativ hujjatlar bilan bir vaqtda xorijiy normativ hujjatlar, ya'ni Yevrokodlar, Britaniya standartlari, Xitoy milliy qurilish standartlari, Koreya qurilish qoidalari, AQSh xalqaro qurilish qoidalari, Yaponiya milliy standartlari qo'llanishiga ruxsat etildi. Hozirgi kunda avtomobil yo'llarini qurish, ta'mirlash va saqlash ishlarida qo'llanilayotgan me'yoriy hujjatlar Avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan Ustandart agentligi va Qurilish vazirligi ishtirokida inventarizatsiya qilindi.
Avtomobil yolları sohasına ait 458 meyari hücretler mavcud olup, şundan Avtomobil Yolları Komitesi buyruqları asosida 120 bittasi, idoraviy quruluş normaları amalga kiritilgan 193 ta davlatlararo standartlar, 33 ta O'zbekiston davlat standartlari, 11 ta shaharsozlik normalari va qoidalari hamda 100 ta qurilishga oid xalqaro va davlatlararo standartlar va boshqa normativ hujjatlardan foydalanilmoqda. Oxirgi 3 yilda 34 ta yangi tahrirda me'yoriy hujjatlar ishlab chiqilgan bo'lsa, 87 me'yoriy hujjatlarga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi. Shuningdek 72 ta xalqaro standartlar joriy qilindi. O'z navbatida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish va sohaga oid me'yoriy huquqiy hujjatlarni tartibga solish maqsadida Avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan 2019 yilda sohaga doir xalqaro standart talablariga javob bera oladigan yo'l belgilari, yo'l chiziqlari, svetoforlar, yo'l to'siqlari, sun'iy notekisliklar standartlariga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilib, yangi tahrirda ishlab chiqildi va o'rnatilgan tartibda tasdiqlandi. Shuningdek, boshlangan ishlarni tizimli davom ettirish maqsadida avtomobil yo'llari sohasiga oid me'yoriy hujjatlarni xalqaro standartlarga moslashtirish hamda yangi me'yorlarni ishlab chiqish ishlariga joriy yil uchun 1.4 milliard so'm ajratilgan. 2021 yilda Avtomobil yo'llari ilmiy tadqiqot instituti tomonidan jami 27 ta, shu jumladan 17 ta avtomobil yo'llari sohasiga oid me'yoriy hujjatlarni xalqaro standartlarga moslashtirish hamda 10 ta yangi me'yorlarni ishlab chiqish rejalashtirilgan. Shuningdek, Osiyo taraqqiyot banki bilan hamkorlikda 7 ta, 4 ta idoraviy qurilish normalari va 3 ta davlat standartlari me'yoriy hujjatlarni ishlab chiqish ishlari yakuniga yetkazilmoqda. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, ruxsat bersanglar, bugungi kunda avtomobil yo'llarini, ayniqsa xalqaro toifadagi yo'llarni zamonaviy talablarga moslashtirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar to'g'risida bugungi to'xtab o'tilsam, bugungi kunda xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'llarini zamonaviy talablarga moslashtirish va texnik parametrlarni oshirish borasida bir qancha amaliy ishlar olib borilmoqda. Jumladan, hozirgi kunda va kelgusidagi amalga oshiriladigan loyihalarda sementi beton qoplamali yo'llar qurishni, avtomobillar qayrilib olish joylarini yer ustidan yoki yer ostidan o'tkazishni, yo'l va ko'priklar hamda transport yechimlarini mukammal loyihalash hisobiga xalqaro va davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'llarida harakatlanishda xavfsizlikni va qulaylikni oshirishga e'tibor qaratilmoqda. Loyihalarda yo'l konstruksiyasini o'qqa tushadigan yuklamani 13 tonnaga hisoblash, zamonaviy birinchi guruh, ya'ni egri chiziqli metal brus to'siqlar o'rnatish hamda yo'l tashamalarida geosetka va geotekstil materiallarini qo'llanilishi belgilanmoqda. Shuningdek, yo'l qurilishida oltin gugurt beton, ya'ni seri beton foydalanish bo'yicha sinov ishlari olib borilmoqda. Shu bilan bir qatorda ushbu ishlar doirasida bugungi kunda uzunligi 1026 kilometr xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'llarining texnik parametrlari kengaytirilib, to'rt tasmali zamon talablari asosida qurilish va rekonstruksiya qilish ishlar amalga oshirilib, foydalanishga topshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasining 2021-2023 yillarga mo'ljallangan investitsiya dasturini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 49-37 sonli qarorlariga muvofiq xalqaro moliya institutlari mablag'lari hisobiga amalga oshiriladigan istiqbolli loyihalarning ro'yxati va manzillari tasdiqlangan. Ushbu dasturlarda yo'l xo'jaligida 817 kilometr uzunlikdagi 661 million dollarli dollarni tashkil qiluvchi 6 ta loyihaning joriy yilda loyiha oldi va loyiha hujjatlarini ishlab chiqilishi, kelishilishi va tasdiqlanishi belgilangan. Bundan tashqari joriy va kelgusi yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan 1300 kilometr uzunlikdagi 25 ta istiqbolli loyihalar mavjud. Shundan joriy yilning 1-aprel holatiga 18 ta loyihaning loyiha oldi va loyiha hujjatlari ishlab chiqilib, tegishli vazirliklar va idoralarning xulosalari olingan. 6 ta loyihani amalga oshirish bo'yicha xalqaro moliya institutlari bilan muzokaralar olib borilmoqda. 2 ta loyihani Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining mablag'lari hisobidan amalga oshirilishi ko'zda tutilgan. 4 ta loyihaning loyiha oldi va loyiha hujjatlari ishlab chiqilmoqda.
bitta loyihaning texnik iqtisodiy asosini ishlab chiqish uchun loyihachi tashkilotni aniqlash maqsadida tender savdolarini o'tkazish uchun maxsus elektron portalga e'lon berilgan. Mazkur loyihalarning amalga oshirilishi O'zbekiston Respublikasining tranzit salohiyatini yanada oshirishga hamda E004 raqamli Yevropa koridorini respublika hududidan o'tishiga imkoniyat yaratish bilan birga respublika hududi bilan tranzit orqali Xitoy Xalq Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston Respublikasi davlati va Qirg'iziston davlatlariga tranzit salohiyatini oshirishga, respublika chegara oldi hududlarini ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishga hamda masofa qisqartirish bilan tranzit tashuvlariga qulay shart-sharoit yaratilishiga erishiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston Respublikasi yo'l xo'jaligi tizimini chuqur isloh qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi 58-90 son farmonlari ijrosini ta'minlash maqsadida qo'mita tomonidan 2020-2030 yillarda O'zbekiston Respublikasining avtomobil yo'llarini rivojlantirish strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qaror loyihasi Osiyo taraqqiyot bankining texnik hamkorligi doirasida yetakchi xorijiy ekspert va mutaxassislar bilan birgalikda ishlab chiqildi. Strategiyani amalga oshirish doirasida maqsadli indikatorlar belgilab olindi. Jumladan, mavjud 760 km uzunlikdagi umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini birinchi toifaga o'zgartirish, ikkinchi toifali umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini 425 km oshirish, xalqaro va davlat ahamiyatidagi avtomobil yo'llarining o'tkazuvchanlik qobiliyatini 12 ming avtotransport vositasi sutkasida 22 ming avtotransport sutkagacha oshirish, xalqaro transport koridorlarida tranzit yuk avtomobillarining o'rtacha harakat tezligini 30 km soatdan 50 km soatga oshirish, yuk ko'tarish qobiliyatini 8 tonnadan 10 tonnagacha yetkaziladigan avtomobil yo'llari uzunligini 2155 km ko'paytirish, xalqaro transport koridorlarida nazorat qilish tizimini 100% o'rnatish, avtomobil yo'llari holatini monitoring qilishni 100% avtomatlashtirilgan tizim bilan ta'minlash va yo'l xo'jaligi sohasiga mavjud idoraviy me'yoriy hujjatlarni xalqaro standartlarga moslashtirish darajasini 100% ta'minlash. Yo'l xo'jaligida shu bilan bir qatorda intellektual transport tizimini joriy etish. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, shu bilan bir qatorda bundan tashqari umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini yoritish va xalqaro talablar asosida zamonaviy yuqori intensiv nur qaytaruvchi yo'l belgilari bilan ta'minlash ishlari ham bajarilmoqda. Xususan, umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarida 2019-2023 yillar davomida respublikaning har bir viloyatida avtomobil yo'llarida yo'l belgilarini zamonaviy yuqori intensiv nur qaytaruvchi metal qoplamali yo'l belgilariga almashtirilishi bo'yicha aniq chora-tadbirlar rejasi belgilanib, amalga oshirilmoqda. Qabul qilingan standartlar asosida yangi ishlab chiqarilayotgan yo'l belgilari respublikamizda yagona xalqaro va davlat ahamiyatiga molik yo'llar uchun 900 mm, boshqa yo'llar uchun 700 mm o'lchamdagi metal korpusli va yuqori intensiv qoplamali yo'l belgilarini ishlab chiqish yo'lga qo'yildi. Avtomobil yo'llari infratuzilmasini yanada rivojlantirish va yo'l harakatini tashkil etish maqsadida 2018-2020 yillar davomida jami 155 170 donadan ortiq zamonaviy intensiv nur qaytaruvchi yo'l belgilari ishlab chiqarildi va avtomobil yo'llariga o'rnatildi. 61660 km'dan ortiq gorizontal yo'l chiziqlari chizildi. Jumladan, umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarida 116700 dona yo'l belgilari o'rnatildi va 41260 km gorizontal yo'l chiziqlari chizildi. Yo'l chiziqlarini chizishda ishlatiladigan bo'yoqlarni respublikamizda ishlab chiqarishni tashkil qilish maqsadida Xitoy Xalq Respublikasining Tsindao Lefen International Trading Company va Avstriyaning Swarco kompaniyalari bilan qo'shma korxonalari tuzildi. Ushbu korxonada xitoylik hamkorlar tomonidan 702 ming dollarlik yo'l chiziqlarini chizishda foydalaniladigan bo'yoqlar ishlab chiqarildi. Chiqarish uchun zarur bo'lgan asbob-uskunalar, laboratoriya tekshiruvlarini o'tkazish uchun 6 turdagi o'lchov sinov asboblari olib kelindi. Bugungi kunda olib kelingan termoplast ishlab chiqarish yillik quvvati 20 ming tonnaga teng bo'lgan 3 ta texnologik liniya ishga tushirildi.
korxona yo'l chiziqlarini chizishda foydalaniladigan bo'yoqlarni ishlab chiqarishda mahalliy xomashyolardan unumli foydalanish tizimi yo'lga qo'yildi. Keyingi masalamizda bu respublikada pullik avtomobil yo'llari qurilish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar va rejalar. Transport vazirligi tomonidan davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish agentligi bilan birgalikda yo'l xo'jaligi sohasida davlat xususiy sheriklik asosida tegishli yo'l loyihalarini amalga oshirish bo'yicha amaliy chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, tasdiqlandi. Jumladan Toshkent-Andijon pullik avtomobil yo'lini qurish loyihasi bo'yicha Jahon bankining Global infratuzilma jamg'armasi tomonidan mazkur loyihaning dastlabki texnik iqtisodiy asosini ishlab chiqish uchun $350,000 miqdorida grant mablag'lari ajratilgan. Jahon banki tomonidan loyihaning dastlabki texnik iqtisodiy asosini ishlab chiqish uchun belgilangan tartibda tender savdolari o'tkazilib, uning natijalariga ko'ra PricewaterhouseCoopers va Over Arapin Partners konsortsium konsalting kompaniyalari g'olib deb topilgan. Mazkur konsortsium kompaniyalarini tomonidan 2020 yilning may oyida Toshkent-Andijon pullik avtomobil yo'lini qurish loyihasining dastlabki texnik iqtisodiy asosi ishlab chiqildi. Shu bilan birgalikda O'zbekiston Respublikasi hukumati Jahon banki bilan mahalliy ahamiyatdagi mintaqaviy avtomobil yo'llarini rivojlantirish loyihasining iqtisod qilingan mablag'lari hisob qismidan $5,000,000 mazkur loyihaning texnik iqtisodiy asoslanishini ishlab chiqish uchun ajratilishga o'zaro kelishuvga erishilgan. Bugungi kundaga kelib avtomobil yo'llari qo'mitasi loyihaning texnik iqtisodiy asosini ishlab chiqishni tezlashtirish maqsadida 16 ta xalqaro konsalting kompaniyalari tomonidan qiziqish takliflari ko'rib chiqdi va ushbu kompaniyalar orasidan 6 tasini qisqa ro'yxatga kiritish masalasi Jahon bankiga kelish uchun taqdim etilgan. Toshkent-Samarqand pullik avtomobil yo'lini qurish loyihasi bo'yicha Transport vazirligi, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, Moliya vazirligi hamda Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki o'rtasida 2019 yilning 9-dekabrida ko'mak bitimi imzolangan. Ushbu bitimga asosan loyihani dastlabki texnik iqtisodiy asosini ishlab chiqish uchun Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan $500,000 miqdorida grant mablag'lari ajratildi. Shu bilan birgalikda Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining buyurtmasiga asosan loyihani moliyaviy va iqtisodiy jihatdan amalga oshirish imkoniyati Nol fazasi, ya'ni Rossiya Federatsiyasining Spektrum kompaniyasi tomonidan o'rganib chiqildi. Bundan tashqari 2020 yilning 2-yarmida Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki tomonidan loyihani dastlabki texnik iqtisodiy asoslar hujjatini ishlab chiqish uchun tender tanlovini o'tkazdi. Tanlov natijalariga ko'ra Avstriyaning ILF Consulting Engineering Austria kompaniyasi tender g'olib deb topilgan va hamda loyihani dastlabki texnik iqtisodiy asoslar hujjatlari ishlab chiqilishga kirishgan. Keyingi loyihamizda bu taxta qoracha dovonida yangi pullik avtomobil tunnelini qurish loyihasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining administratsiyasining topshirig'iga ko'ra taxta qoracha dovonida pullik avtomobil tunnelini qurish loyihasi bo'yicha Turkiyaning Yenigun kompaniyasi tomonidan kiritilgan taklif va loyihalarning texnik iqtisodiy asosini o'rganib chiqib, natijasi bo'yicha 2021 yil yakuniga qadar amaliy ishlar texnik iqtisodiy asoslarini tahlili va qolgan amaliy ishlar amalga oshiriladi. Endi agar ruxsat bersangiz, qisqa 2020 yilda bajarilgan ishlar bo'yicha umumiy ma'lumot berib, hurmatli Ulug'bek Ilyosovich, 2020 yilda jami $5,200,000,000 miqdorida avtomobil yo'llarini saqlash ishlari bajarilib, 6442 kilometr avtomobil yo'llari qayta qurildi va ta'mirlandi. Investitsiya dasturi doirasida 1,1 trillion so'm mablag'lar o'zlashtirilib, 146.2 kilometr avtomobil yo'llari qayta qurildi va ta'mirlandi. Kapital ta'mirlash dasturi doirasida 352.7 milliard so'm miqdorida mablag'lar o'zlashtirilib, 114 kilometr avtomobil yo'li va 3 dona 121 vagon metr ko'priklar kapital ta'mirlandi. Umumiy foydalanishdagi avtomobil yo'llarini joriy ta'mirlash va saqlash bo'yicha 1.8 trillion so'm mablag'lar o'zlashtirilib, 2300 kilometr avtomobil yo'li joriy ta'mirlandi. Ichki yo'l xo'jalik yo'llarini ta'mirlash bo'yicha 395 milliard so'mlik 1600 kilometr ichki yo'llardan qurilish va ta'mirlash ishlari bajarilib, foydalanishga topshirildi.
Tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi hisobidan 453 milliard so'm miqdorida ishlar bajarilib, 319 kilometr avtomobil yo'llarida qurish va ta'mirlash ishlari bajarildi, foydalanishga topshirildi. Bundan tashqari xalqaro moliya institutlari ishtirokidagi loyihalar doirasida 2020 yilda o'zlashtirilishi belgilangan 94,5 million kilometr million dollar mablag'lar to'liq o'zlashtirilib, reja 100% ga bajarilishi ta'minlandi. Hurmatli Ulug'bek Ilyosovich, ruxsat bersangiz, mana beradigan axborotim shu bilan tugadi, lekin ruxsat bersangiz 2 minutli rolikimizda bo'ldi. Biz intellektual axborot tizimini transport sohasiga kiritishimiz bo'yicha, yo'llarni boshqarish bo'yicha shuni qo'yib bersak. Marhamat. Rahmat. İlham Rustamovich, bergan ma'lumotingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Hurmatli deputatlar, endi reglamentga asosan savol-javoblarga o'tamiz. Bugun tushunarli Ulug'bek. Rahmat. Transport vazirligi studiyasida avtomobil yo'llari qo'mitasi raisi Abduvaliyev Abdurahim Abdulxayevich hamda avtomobil yo'llari qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Nazarov Shuhrat Baxtiyorovichlar ham ishtirok etishyapti. Marhamat, savollarga o'tamiz. G'aniyev Doniyor Avazovich, O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi fraksiyasidan. Hurmatli rais aytuvchi, so'z berganingizga rahmat. Hamshiramizga ham batafsil ma'ruza uchun minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, oxirgi yillarda mana shu xalq hamiyatidagi ichki yo'llarimizni barcha yo'llarni ta'minlash bilan jahon standartlariga mos tarzda tashkil etish bo'yicha qotishlar boshlandi. Bugun misol bo'lmoqchimiz. Ko'p ishlatadigan Toshkent Farg'ona vodiysini bog'lovchi A73 yo'lda misolni ko'rishimiz. Lekin shu bilan birga men afsuski mana shu hukumat tomonidan katta mablag'lar ajratilishi. Birgina mana shu yo'llarning o'ziga 1 milliard 600 million dollarga yaqin tashqi qarz mablag'larini jalb qilishiga qaramasdan hali yetarlicha yo'llarni ta'minlashga ehtiyoj kuzatilmoqda. Bundan tashqari aynan ana shu tashqi qarz hisobiga moliyalashgan loyihalarda afsuski juda ko'plab kechikishlar, qonun buzilishlar kuzatilib turibdi. Misol uchun hisob palatasi bergan ma'lumotga ko'ra, shu M39 Toshkent Termiz yo'lidagi Islom taraqqiyot bankining 125 million dollar aqsh mablag'i hisobiga 97 kilometrga yaqin yo'l ta'minlanishi belgilangan loyiha 2014 yilda yakunlanishi belgilangan bo'lishiga qaramay, bu loyihani yakunlanish 5 yilga cho'zildi. Yo'l qurilish texnikalarini o'z vaqtida mobilizatsiya qilinmaganligi hamda materiallarni yetkazib berishdagi uzilishlar sabab qilib ko'rsatildi. Bundan tashqari, mana A373 yana bir hisob palatasi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, aynan shu A373da 3 kilometr qismi 2020 yil yakuniga qadar yakunlanishi belgilangan. Lekin men afsuski bu haligacha yakunlangani yo'q, buni o'zlarining axborotlarida ham 2021 yilning oxiriga yakunlanishini belgilayapti. Buni misollar keltirishdan maqsad nima? Mana shu yo'llar qurilishida yaqin Jahon bankining axborotini o'qiganimda aynan loyihalarni muddati cho'zilishi bu loyihalarni amalga oshirishda korrupsiyaning bir belgisi sifatida ko'rish mumkinligini qayd etilgan. Qolaversa, aynan mana shu Transparency Internationalda korrupsiyaga oid indeksini ko'radigan bo'lsak, qurilish sohasi, jumladan yo'l qurilishi dunyoda eng korrupsiyalashgan sohalardan biri sifatida qayd etiladi. O'rtacha Jahon bankining taxmini bo'yicha 10-20% korrupsiya bo'ladigan bo'lsa, rivojlanayotgan 3 davlat mamlakatlarida bu ko'rsatkich 35%gacha borishi mumkin. Shundan kelib chiqib, savol bo'lyaptiki, aynan mana O'zbekiston mana katta mablag'lar hisobiga amalga oshirilayotgan loyihalarni ishlab chiqishda, ularni tanlab olishda, monitoring qilishda
va o'sha amalga oshgandan keyin audit qilishdi. Juda ham bir keskin choralar ko'rilishi talab etiladi. Shu nuqtai nazardan men savolim ham shundaydiki, bugungi kunda aynan mana shu amalga oshirilayotgan va amalga oshirilgan loyihalarda O'zbekistonda yo'l qurish sohasida korrupsiya darajasini qanday baholaysiz? Nechi foizda deb o'ylaysiz? Bu birinchi savol. Ikkinchi savolim mana shu amalga oshirilayotgan yangi istiqbolli loyihalarda aytdingiz. Aynan mana shu yangi istiqbolli loyihalarda ham mana misol keltirib o'tganim 39A73 kabi holatlar takrorlanmasligini oldini olish, loyihalarni belgilangan muddatlardan cho'zilib ketishi yoki o'sha korrupsiya holatlari bo'lmasligi uchun vazirlikda avtomobil yo'llar qo'mitasida bugungi kunda korrupsiyani qarshi kurash bo'yicha qanday muvofiqlik yoki ichki nazorat tizimlari o'rnatilgan yoki ishlab chiqildi. Va uchinchi savolim bo'lardi, mana umuman jahonda yo'l qurilishida korrupsiyaning asosiy indikatorlaridan bittasi bu o'rtacha o'sha 4 tasmali yo'l qurilish narxi ekan. Men bilmoqchi bo'lganim, bugungi kunda O'zbekistonda o'rtacha 4 tasmali yo'lni qurishdi va rekonstruksiya qilishdi 1 kilometr hisobiga narxi qancha? Rahmat. Rahmat. Marhamat, Ilhom Rustamovich kim javob beradi? Mikrofon yo'q, transport vazirligi. Siz unutmayın endi. Ruxsat bersangiz men boshlasam, keyin mana yo Abdurahmon Abdulhayich to'ldiraladimi yoki mana Shuhratga to'ldiraladi. Endi birinchi navbatda to'g'ri endi bu yo'lda reglamentga amal qilib javob berishlaringizni so'rayman. Men qisqa Ulug'bek Ilyosovich, men ko'p gapirmoqchi emasman, qisqa javob berishga harakat qilaman. Endi to'g'ri umum dunyoviy qaraganda yo'l sohasida korrupsiya belgilari omillari bo'lishi mumkin. Bor, bu narsa bizga bu narsani inkor qilmoqchi emas bizga. Bizga endi ko'proq buni ketidan quvib yurish emas. Men foiz darajasida aytib bera olmayman. Men uni solishtiradigan anaqa belgilarim yo'q, ko'rsatkichlarim yo'q. O'shaning foiz darajasida aytib berishim qiyin bo'ladi. Lekin bitta narsa hozir tizim shunaqa yaratilyaptiki, mana hurmatli prezidentimizning topshiriqlariga asosan biz compliance nazorat belgilarini qo'yib shu alohida slujba yaratganmiz. Komitetda ham bu narsa bor, vazirlikda ham bor va buni korrupsiyani oldini olish maqsadida biz o'zimizcha yangi qanaqadir texnologiyalarni yoki yangi yo'nalishlarni ishlab chiqarayotganimiz yo'q. Buni o'zini fizik sistemasida nazorat tizimi mavjud. Ya'ni loyiha oldi, loyihalashtirish jarayonida tenderlarda g'oliblarni aniqlagandan keyin ularni baholash tizimida va baholangandan keyin tender g'olib bo'lib chiqqan pudrat tashkilotlarini texnadzor shaklida ularni har bir ish jarayonida nazorat qilish tizimini biz nihoyatda jiddiy bu narsaga alohida ahamiyat qaratmoqchi biz. Именно mana shu fizik tizimi bo'yicha ish tizimimizni tashkil qilmoqchi biz. Bu birinchisi bu xalqaro moliya institutdan foydalanilishtiriladigan loyihalari bo'yicha, ikkinchisi compliance nazorat tizimini bularni oldini olish mexanizmini yaratmoqchi biz. Ya'ni korrupsiyani oldini olish, profilaktika i riski korrupsiya. Bitta narsaga yana savolingiz bo'ldi, 4 tasmali yo'llar anaqasini bahosini hozir men ruxsat bersangiz beraman. O'tiramiz. Assalomu alaykum Ulug'bek Ilyosovich, hurmatli deputatlar. Biz savol tushundik. Endi birinchi savolga korrupsiya deganga endi bo'lishi mumkin, lekin uni abstraktna qilib toshlatib yuborsang, keyin egasini topadi degandek bo'lmasa, anunda ham bir internetda ruxsat bersangiz deputatlarga. Bir Burxonimi, Burxonaga degan odam bu istibot qildi. Aytadiki, Yevroaziyatskiy bank 500 million dollar perevalga bergan ekan. Keyin Karsan Karvian degan podryadchi topilgan. Shu Karsan Karvianni haydab jo'natib yuborib 400 millionni avtoyo'l o'ziga qoldiribdi degan shunaqa tuhmat mudassa toshlarini ham otishyapti. U Karsan Karvian bilan biz sudlashyapmiz 13 kilometr yo'lni noqonuniy qilgani uchun. Shuning uchun yo'l bitgan, hammasi joyida. Shuning uchun korrupsiya deyishimizdan oldin menimcha o'ylaymizki, o'sha yerda konkret fakt bilan palon joyda korrupsiya bo'ldi, mana bunday bo'ldi desak yaxshiroq chiqardi deb o'ylayman hammamizga hurmatda. Bu bitta masala. Ikkinchi masala aytdilarki 1 milliard 600 million shunaqa sifra aytdilar. Bugungi kunda освоенный yo'q 1 milliard 600 million emas. Biz 400 milliondan sag'al oshora 473 million o'sha avtoyo'l chet eldan pul olishni boshlagandan boshlab
qilinadi. Buni kilometr, metr, metr bilan bizga hammasi joyida. Misol uchun 260 km Buxoro, Xorazm zonasida, 100 km Surxondaryo zonasida boyiga aytilgan joyingizda 3 km anaqadan perevaldan tashqari 100 km, 3 km yana perevald va t.k. Hamma kilometr bilan puli bilan hammasi hisob-kitobda bu. Bu doimiy ravishda hamma mutasaddi tashkilotlar orqali nazoratda turiladi. Bu internetga chiqib, bitta gapirayotgan gaplarni oldin abasnovat qilib qo'yishimiz yaxshi bo'lardi. Agar hurmatli, men endi bunani qilaman. Bu bitta masala. Keyingi masala buni narxi masalasi. Bizda mana O'zbekiston avtomobil yo'llari qo'mitasi qurgan eng qimmat yo'l, Gulistonda 3 km qilgan biz, 1 km 950 ming so'mdan qurgan biz. Lekin dunyoda bunaqa summada hech kim yo'l qurmaydi. Misol uchun internetni hozir mana shu hurmat deb o'tirgan joylarda bitta bostirib 1 km yo'l necha pul turadi deb misol uchun savol bersanglar, misol uchun eng kami misol uchun 2 milliondan Turkiyada 2 milliondan tepaga qarab chiqadi. Mana bizda Turkiyani yuksalish project degan proyektlar o'tiribdi hozir bizda ish bilan proyektlarimizni qilishga. Bitta proyektni Toshkent Kalsovoyini proyektini qilish 5 million 700 ming dollar turadi. Bizda de mana bizani institutimiz ikkita institutimiz ishlaydi. Bittasida 300 ta, bittasida 200 ta odam bor. Shuni hammasi 5 million dollar bir yilga xarajat qiladi. Proyektlar o'shilarga. De 1 km yo'l, demak 950 ming eng qimmati 1 million deylik, masalan 10 milliard so'm. Eng qimmat yonda mestniy proyezlarimiz ham, butun hamma sarujin, latok, patoklarimiz bugungi kunda O'zbekiston rasenkalari orqali turadi. Endi chet el rasenkalaridan sal boshqacharoq bo'ladi. Agar savol bo'lsa, marhamat, rahmat savolingiz uchun savolga javob berishingiz mumkin. Abdurahmon Abdulhayevich qo'shimcha bergan ma'lumotlaringiz uchun savol yana so'rashyapti. Eshmurzayev, Bekmurza Hoshimovich, O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar, majlis ishtirokchilari. Ilhom Rustamovichga batafsil ma'lumot uchun rahmat aytib aytamiz. Umuman yo'l qurilishi ko'p mablag' talab qilishi barchamizga ma'lum. Shunday ekan, bugun yo'l qurilishimizda mablag'larni samarali sarflash hamda tannarxni tushirishga alohida e'tibor berish davlat byudjetidan ajratilayotgan pullarni natijaliligini ta'minlaydi. Lekin aksar holatda qilingan xarajatlarning talon-toroj bo'layotganligi, tender o'tmasdan turib qurilishlar kim tomonidan boshlab yuborilganligi, qilingan ishlar sifatsizligi, foydalanishga topshirilgan yo'llar tez muddatda ta'mir talab bo'lib qolayotganligi sohada tizimli muammolar borligini ko'rsatadi. Misol uchun yangi qilingan asfalt yo'lda yomg'ir yog'sa erib suv ko'llar hosil bo'ladi. Yo'lni qabul qilayotganda imzo qo'yadigan mas'ullar qolib, ko'proq biz quruvchini jazolaymiz. Asli masalani o'zi imzo qo'yadiganlar bilan bog'liq. Loyihagacha yoki texnazorat loyihachi yoki texnazorat yaxshi ishlamaydi. Shuning uchun o'sha suvlar bo'lib qoladi. Endi bitta yomon achinarli tarafi suv ketgandan keyin yer tagida qish bo'lgan paytda nimalar muzlab qoladi. Shuni oldinroq oldini olib davlat berilayotgan pullarni samarali sarflash uchun shu boshida harakat qilib o'sha suvni ketish yo'lini ko'rishimiz qancha kerak. Yo'q, bo'lmasam ikkinchi bitta masalamiz. Yo'llardagi nosozliklar bugungi kunda avariyalar keltirib chiqaryapti. Oddiy chiziqni yo'qligi yoki bo'lmasam o'sha yoriqlardan qochish avariya holatlarini keltirayotganligi statistikadan ma'lum. Bu bo'yicha qanaqa aniq choralar ko'rilyapti? Yo'l sifati va kafolati bo'yicha qanday javobgarlik choralari qo'llangan mas'ullarga nisbatan? Uchinchi bitta savolimiz. Bilamizki, yo'l qurilishi uchun ma'lum sharoit kerak. Lekin ko'p hollarda sharoitlarni e'tiborga olmasdan qurilish davom etayotgan holatlar juda ko'p. Masalan, kimdir mehmon keladigan bo'lsa, biz yomg'irmi, qormi, sovuqmi yo'lni qilib tashlaymiz-u, keyin 2 yildan keyin sifatsiz holatga kelib qoladi. Bu qanchalik ko'p xarajat talab qilishi hammamiz bilib turibmiz. Shuning uchun bu yo'nalishlar bo'yicha kim javob beradi? Kim buni chorasini ko'rish kerak? Rahmat. Rahmat. Marhamat, kim javob beradi? Abdurahmon Abdulhayevich. Marhamat. Yo'l sifatini hozir tekshirib borish uchun buni maxsus yo'l inspeksiyasi bor, transport vazirligi qoshida, uni doimiy kartada. Undan tashqari biz hozir FedEx sistemasiga o'tyapmiz, to'liq FedEx dunyo yo'lchilari qanday qotgan bo'lsa, bu degani bu uch tomonlama
doğru sizlerde engineering kampanya misal için bana bugün kunda mejnarodni yolle infini pulini hisobdan qilinayotgan bo'lsa bu shu kuzatadi. Misal için o'sha kuzatgandan keyin to'g'ri deb topgandan keyin bu mejnarodni nezavisimiy inspektorlar bularga o'sha banklar markazlariga dunyo banklari pul to'laydi bizdan zavist qilmaydi o'sha qabul qilgandan keyin pul o'tkaziladi. Xuddi shu tizimni biz o'zimizda ham joriy etdik. Hozir shuni ko'paytirib maksimalni hammasini nima deydi, shu FedEx sistemasiga o'tkazishga harakat qilamiz. Javobgarlar degan so'z o'sha yo'lni qurgan odam shunga javobgardir. Endi nima deydi, buni alida etsak yo'l juda ham katta tizim 209 ming kilometr yo'l respublika bo'yicha buni misol uchun qurayotgan odami ham boshqasi ham juda ko'pchilik buni tashkil qiladi. U avtomobil yo'llar qo'mitasi misol uchun shuni qurilishida bir qismida qatnashadigan bo'lsa asosan juda ham katta nima deydi armiya bu yerda qatnashadi bizdan boshqa 100 dan oshiq misol uchun chastnik korxonalar bor, uni qatnashadigan boshqalar bor. Endi maksimalni hozir endi davlatimiz prezidentimizga rahmat, qarorlar chiqqan, hammasi tender orqali egasiga boradi. Hozir kunda ham misol uchun 40% bizda bo'lsa, 60% ichki yo'llar boshqalar anaqada chastnik anaqada mas'ul korxonalarda oboriladi. Buni juda ham jo'sga nima bilan nakazat qilinadiki, jazolanadi degan so'z O'zbekistonda hamma qonunchilik bor bugun kunda. Faqatgina nima deydi? Shunga o'sha qonunchilikka murojaat qilib, o'sha qonunchilik orqali ishlasa bo'ldi. Hammasi nakazaniyasi buni yo'lni chopmana misol uchun oddiy narsada yo'lni quriladi, yo'lni misol uchun truba o'tkazib yuboradi, yo'q boshqa narsa qilib yuboradi. Hammasini o'sha yerda местный власть hokimlar misol uchun yo'lni egalari kim bo'lsa, misol uchun ichki yoki boshqa yo'llardan hokimlar, obshiy polizonada bizanikilar sudga berib bir ikki nakazat qiladigan bo'lsa, ma'lumaki joyiga tushadi, boydagi yo'llarni buzilishiga boshqasiga olib kelmaydi. Qatta sifatsiz bo'lsa, qurgan odam javob beradi. Tushunarli. Rahmat. Vorisova Maqsuda Azizovna, O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasi fraksiyasi a'zosi. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar. Hurmatli vazir, juda katta ma'lumot berdingiz, rahmat buning uchun. Lekin ba'zi bir savollar tug'ildi. Har bir shaharga biz yo'l orqali kiramiz, jumladan poytaxtga ham. Lekin poytaxtga kirish yo'llaridagi, ayniqsa shanba, yakshanba kunlaridagi tiqilinchlar bu respublikani obro'siga obro' qo'shadi deb ayta olmaymiz. Ayniqsa Eshonguzardan boshlab yoki Urikzordan boshlab o'sha Otchopar deymiz, ipodromgacha bo'lgan yo'ldagi bozorlardagi tiqilinchga hammamiz guvoh bo'lamiz va o'sha taksi haydovchilari ham shanba yakshanba kuni bu joyga pasajir olishni xohlamaydi. Bu masala qachon yechiladi, qanday yechiladi? Bu birinchi masala. Keyingi savol. Ayniqsa tumanlarda, viloyatlarga chiqqanda ko'ramiz, o'sha yamochni remont deyiladi xalq tilida, chuqurchalarni to'ldirish. Bu qanchalik samara beradi-ku? Bu davlat mablag'larini sovurish emasmi? Chunki u 2 oy, 3 oyga ham yetmaydi. Mablag' bekordan bekorga sarflanadi. Buni biz qanday oldini olamiz? Rahmat javob uchun. Marhamat, kim javob beradi? Bermayman. Marhamat, Abdurahmon Tuqayevich. Rahmat savolingiz uchun. Birinchi masala juda ham bizani o'zimizda ham shu ta'sir qiladigan masala bor, boyidagi probkalar bo'lib qolishi. Bu nidalki anaqada shaharlar ichida ham ahvol shato, u katta yo'llarda ham ayniqsa Toshkent Kalsevoyida misol uchun yurib bo'lmaydigan darajada, chunki yonida qonuniy, noqonuniy magazinlarga joylab berib tashalgan, shu yerda qurilgan. Bizani bir necha marta harakatlarimiz bu hozirgi nima deydi, qiyotda endi javunchalik oxirigacha yetkaza olmadik, chunki buni ko'pchilikni sotlash kerak. Har bir bitta misol uchun ipodrom oldidagi nima deydi, то есть Abu Sahim bozorini oldidagi bitta butkani oldirib tashlash uchun haligi ovqat sotadigan butka qurib olgan birov noqonuniy ostanovkani ichiga. Biza 1.5 yil, 1 yil 8 oy sotlashdik, oxiri mana yutib chiqdik. Endi shunga o'xshab bu protsess davom etyapti. Yo'lga bizani yo'l palasasida xalaqit beradigan joylar, lekin unaqasi juda ham ko'p. Juda ham savolingiz to'g'ri. Biz yangi mana xudo xohlasa endi bu perspektivaga shunday qilish kerakki, bu yerda to'xtamasdan Kalsevoyda o'tib ketish kerak. Hozir mana endi Toshkent Chinoz yo'lida shuni kamaytirish uchun ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, o'rtasiga beton qo'yib, eng yo'lni probka qiladigan narsalardan bittasi misol uchun levoy poворотlar razvorot degan narsa. Shuni xudo xohlasa bir qismini o'shanda yengillashtiramiz, yopib shu ko'prikning ustidan aylanib tushga odamlarni shu o'rgatamiz bu masala bo'yicha. Buni bu bo'yicha biz ish olib boryapmiz. Endi yamichni remont deyasiz,
Endi mana qanday yo'lda juda ham katta yo'l tizimi. Mana masalan uchun bizga investitsiya bo'yicha 2 milliard 2 trillion ajratilgan bo'lsa, shundan 1 trillion 20 milliard to'ppa-to'g'ri yo'lga qurilishga, rekonstruksiyaga ishlatiladi. Bu 96 kilometr yo'lni qurilishga katta yo'llar bilan i ko'prularni bir qismini qurilishga. Qolganlari oldingi yillardan qolgan proyekt ishlar yo'qsa boshqa pullar ketadi. 1 trillion to'g'risida gap ketyapti. Biz aytamizki, yo'lni 1 kilometri 10 milliard turadi biz. Lekin hozir o'zingiz yurgan paytingizda ham agarda shu yama bo'lsa, odamga kayfiyat buzuqlik bo'ladi. To'g'ri, u chiqib ketib qoladi g'alidagi shunaqa momentlari ham bor. Yaxshi qilingan momenti, yaxshi ushlab turadigan joyi ham, boshqasi ham bor. Endi uni sekin-sekin hozir yo'lga tushirib olganimizdagi, men o'ylaymanki, shu yo'llarni yengilayotgan paytimizda mashinasiga yo'l qo'ymaymiz. Yo'lni asosiy nima deydi, o'sha buzilib ketishlariga ham sababi vaqtida o'sha mustaqillikdan keyin yetarli darajada mablag' ajratilmagan. Keyin bizda men endi yo'l sohasida eskidan ishlayman. 174 ming kilometr yo'limiz, misol uchun nagruzkasi navoslikda 5-8 tonnaga mo'ljallangan. 13,5 ming ko'prikda misol uchun 11 mingdan oshig'i 5-8 tonnaga mo'ljallangan. Endi buni hammasini qaytadan almashtirguncha katta mashinalar 60 tonnalik mashinalar kirib ketyapti. Biz hozir shuni yuk nagruzkasini ham 10 tonnaga tushirib Qozog'istondan bir xil joyga olib kelmoqchimiz, yo masalan katta mashinalar kirib yo'llarimizni bizib tashlayapti. Bizda 25 ming kilometrdan oshiq yo'l, bu naqada nima deydi, smishcheniya bo'lgan yo'llar 39 ming, bugungi kunda respublikada 39 450 kilometr turpo yo'l ham bor. 42 ming kilometr shahar yo'llari bor. Shularni etap-etap sekin-sekin to'g'rilash bo'yicha hurmatli prezident topshirig'i bilan misol uchun hozir reja tuzilish, shu rejalar ichida shular ham bor. Yo'llarni umuman shu yamalardan keyin chiqarib tashlash. Men javob, rahmat savol uchun, javobim shunday ibora bo'ldi. Said Ganiyeva Gulbahor Sharabiddinovna so'rayaptilar. Adolat Sotsial Demokratik partiyasi fraksiyasi, marhamat. Assalomu alaykum, Ulug'bek Ilyasovich, hurmatli deputatlar, yig'ilish ishtirokchilari. Ana hozir hurmatli vazirimiz ma'ruzalarida Ilhom Rustamovich aytib o'tdilarki, yo'l belgilari bizda xalqaro standartlarni asosida ishlab chiqilgan deb aytdilar. Lekin bizga bo'layotgan ko'p sonli va murojaatlarni o'rganib, tahlillar asosida va o'zimiz guvoh bo'layotgan juda ko'p ayrim bir holatlarni tahlil qilganimizda buni aksini ko'rsatmoqda. Xususan shaharlar aro, viloyatlar aro yo'llarga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda joylashtirilgan xalq tili bilan mana aytamiz, radar bor deyishida, radar mavjudligi haqidagi belgini ko'radigan bo'lsak, ular joylashtirilgan, lekin bu belgida tezlikni cheklangan miqdori ko'rsatilmagan. Vaholanki xalqaro tajribani o'rganadigan bo'lsak, chet ellarda mana shu radar belgisida tezlikni cheklangan miqdori ko'rsatilgan bo'ladi. Bizda mana shu tezlikni cheklangan miqdorini shu radar borligi haqidagi belgiga qo'yilmaganligi natijasida bu radar belgisidan keyingi hudud aholi yashaydigan hududmi, aholi yashamaydigan hududmi noma'lum bo'lib qolmoqda va bu mana shu yo'l patrul xizmati xodimlarini xususiy iste'mol qilib o'zlari xohlagan tezlikni belgilab olishlariga olib kelmoqda. Bu esa ortiqcha jarimalarga yana sabab bo'lyapti. Xo'p, mana shu holat bo'yicha izoh so'ramoqchiman. Bu birinchi masala, yana ikkinchi masala. Agar biz e'tibor beradigan bo'lsak, o'tgan asrda qurilgan yo'llar mana deyarli hozirgacha bor. Lekin hozirgi davrda biz qurayotgan yo'llarimiz 2-3 yilda yana ta'mirtalab bo'lib qolmoqda. Mana shu sifatli yo'llar qurish bo'yicha innovatsion loyihalar bormi? Uchinchi masala, yo'llarda aholiga qulaylik uchun juda ko'p chiroyli zamonaviy bekatlar qurilgan. Lekin mana shu bekatlarimiz deyarli hammasi tadbirkorlarga, savdo do'konlariga berib yuborilgan. Bu masalan yomg'irli havoda, qorli havoda, sovuq havoda aholining qulayligi uchun yaratilgan qurilgan do'konlardan savdo maqsadlarda foydalanilyapti. Bu holatga ham kim izoh bera oladi? Javoblar uchun oldindan rahmat. Rahmat. Marhamat. Rahmat savolingiz uchun Gulbahor Sharobiddinovna. Birinchisi, mana shu radarlar bo'yicha men izoh berib o'tirmayman. Pavmalchani baribir uni skoristlari belgilangan joylari bor-ku, lekin buni biz o'zimizga qabul qildikki, GAI bilan, respublika GAI bilan gaplashib, bu shu anaqalarini qo'yib chiqamiz, shu znaklarni. Lekin o'zini joylashgan joyida Pavmalchani 70 bor, 90 km bor, ograничение bo'ladigan bo'lsa, uni kichkinaroq skoristini belgilagan znaklar o'rnatiladi. Lekin bergan taklifingizdan kelib chiqib, biz ular bilan ishlab
o'sha radarlar qo'yilgan joylariga qo'shimcha tezlikni belgilaydigan aniq znaklarni qo'yamiz, yo'l belgilarini. Ishlab chiqamiz buni. Birgalashib. Endi loyiha innovatsion loyihalarni nazar tutuvchi loyihalar mana o'tgan asrdagi yo'llar halinligacha turibdi deyapsiz, yangilari. To'g'ri, endi hammamiz yuradigan joylarimizga qaraymiz. Masalan, mustaqillik davrida ham yoki 21-asrda ham qurilgan yo'llarni ko'radigan bo'lsak, ular haqiqatda zo'r qurilgan yo'llarimiz ham mavjud. Bu endi agar biz umum foydalanuv yoki xalqaro yo'llarni nazar tutadigan bo'lsak, albatta hozir innovatsion rishenyalar mavjud. Mana hozir Abdurahmon Abdulxayr yuqorida aytganlardagi hozir loyiha institutlari hammasi yuksalish degan kompaniya, Turkiya kompaniyasi bilan qo'shma korxonasi tuzilyapti. Bundan 1.5 yil oldin Papenburg Germaniya loyiha instituti bilan qo'shma korxonasi tuzilgan. Bular hammasi o'zini aksini shu yo'llarni sifatida albatta ko'rsatiladi. Yo'lni sifati avvalambor shu loyihalashtirish jarayonida, undan keyingina faqat shu yotqizilish jarayonida belgilanadi. Shuning uchun birinchi navbatda biz urg'uni shu loyihalashtirish ishlariga qaratamiz. Uchinchi masala bu haqiqatda bu muammo bugungi kunda ayniqsa shaharlarda va viloyat markazlarida bu bekatlarni hammasini do'konlarga berib, xususiy tadbirkorlar asosan birinchi navbatda o'zini savdo faoliyatini o'ylab, ikkinchi navbatda odamlarni o'ylashi. Biz umumiy respublika bo'yicha viloyat markazlari, tuman markazlari va shaharlarga alohida bekat bilan talablarni ishlab chiqdik. Qisqa vaqt muddatda bu narsani tasdiqlaymiz va talablarni albatta shu joylariga, hududlarga yetkazib shu narsani tartibga keltiramiz. Buni biz ishlab chiqdik. Hozir Qurilish vazirligi bilan qo'shma tasdiqdan o'tkaziladi va yetkazamiz joylarga. Buni tartibga keltiramiz albatta. Agar do'kon qolinadigan bo'lgan taqdirda ham unda me'yoriy kamida qancha joyini bu yo'lovchilarga belgilab berish kerakli joylari ham belgilangan. Rahmat savolingiz. Rahmat. Qo'shimcha edim, to'ppa-to'g'ri mana shu ostanovkalar bo'yicha ham to'ppa-to'g'ri savol. Masalan, chin men shu yerda 7 yildan ishlayotgan bo'lsak, bizani mana shu katta yo'llarimizni bir dona ham o'shanda bermadi. Lekin biz maksimalni olib tashlashga harakat qilamiz. Bu kerak emas narsa. Dunyoda yo'q narsa bu narsa. To'ppa-to'g'ri savol berdilar. Bitta mashina keladi deb bitta Nexia olib, bir sigaretni bir narsa olishga to'xtaydi deb, avtobus bechara to'xtamaydi yoki o'sha yerda ostanovka ko'rgan odam o'ta olmaydi. Biz kategorik o'zimizni prikaz bilan yo'llarimizda ostanovkalarga berish mumkin emas. Qachonlardir bo'lgan, endi balki mablag' yetishmagandan bo'lgandir. Hozir mablag'lar hammasi yetishadi. Zamonaviy ostanovkalarni hamma yangi yo'llarga qo'yamiz. Savol uchun rahmat, juda ham to'g'ri savol. Biz shuni harakatida biz birorta ostanovkada magazin bo'lmasdik. Rahmat sog'. Rahmat, Abdurahmon Abdulxayrovich, hurmatli deputatlar, vaqtimiz nihoyasiga yetib boryapti. Agar ruxsat bersangiz, so'nggi savolni Ekologik partiyasi fraksiyasi a'zosi Abinov Nosirjon Hasanboyevichga bersak, marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, savolim qisqagina mana shu yo'llar qurish masalasi bo'yicha yo'llarda kafolat muddati bormi? Ekspluatatsiya muddati, agar buziladigan bo'lsa qanday choralar ko'riladi? Ikkinchisi, hozir hisobotdan bildikki, xalqaro koridorlarda mana shu avtomobillarning vazni va hajmi o'lchamlari nazorat ta'minlanishi belgilanibdi. Umumiy foydalanish avtomobil yo'llarida bu hisobga olinganmi? Rahmat. Rahmat. Marhamat. Vazirlik mutasaddilari kim javob beradi? Ishimizni savol. Garantiyaning sroki. Garantiyaning sroki. Assalomu alaykum. Rahmat katta savolingiz uchun. Garantiyaning sroki bor misol uchun, lekin bu imkoniyatga qarab ketadi. Misol uchun kapremont misol uchun qachon qilinadi, tekuvchi remont qachon qilinadi, hammasi bo'ladi. Misol uchun Toshkent-Olmaliq yo'lini shuni qurilishda o'zimiz qatnashganmiz. Shu yo'l 81 yil topshirganmiz. Lekin shu yo'lni 12 yildan keyin to'liq kapremont qilinishi belgilangan edi. Lekin 40 yil bo'ldi, belgilanmadi, aniq qilinmadi, sababki Toshkent-Olmaliq yo'lida o'shanga yetarli darajada mablag' topilmagani uchun 40 yildan beri turibdi. Endi shunaqa joylari ham bor. Lekin hammasini garantiyaning sroklari bor. Garantiyaning srokda agarda shuning ichida buziladigan bo'lsa, boshqa oldingi deputatlarga savol etamiz, xafa bo'lmasa, misol uchun biz hamma kritikani to'g'ri qabul qilamiz misol uchun. De garantiyaning srokda bo'lsa, uni sudga berib, o'sha sud orqali misol uchun biz uni joyiga tushiramiz va javobgarlikka tortamiz. O'zini hisobidan qilib bergan joylar ham bor, masalan, joylar. O'zini hisobidan kimlardir qilib, biz keyin o'sha ubitkasini hisobidan qiladim, boshqasidan texnikasini sotadim degan joylari ham bor. Uchun rahmat savolingiz uchun, mana shunda aniq boshlaymiz. Rahmat. Toraxonlar, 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 Toraxonlar o'rtasiga umum foydalanish yo'llari
Umum fayda asosan umum foydalanish yo'lidagi tarozida to'g'risida gap ketayotgan bo'lsa kerak, bunga bizga kanki to'ppa to'g'ri bu ham savol. Mana shu boyga ketayotganda yo'lini yo'lli ahvolini chatolashtirayotgan shu katta mashinalar. Biz anunda hozir tarozida qo'yibmiz. Hozir hammasi bo'lib bir 7 ta taroz qo'ydik, lekin bu yil xudo xolisi 30 dan oshiq asosiy yo'llarda qo'yamiz. Selim katta to'chkalar, aniq to'chkalar bor, qaror bilan belgilangan. 52 ta qo'yamiz xudo xolisi. Endi shunda darajada bo'ldiki, Buxoroda mashina nomerini ushladik. O'zi mashinaning tonnaji 25 tonnalik mashinada, uni prisep ulab biz ham o'zimiz haligacha ishonmaymiz. Rasmini olib kelgandek ishondim. 123 tonna perigruz bor. То есть битта осқа түшкен анақада, нима деп, бір хил осылары бар. О максималны біздің жолымыз 11,5 тонна жүріш мүмкін деген жақсы жолдан. Лекин отты 46 тоннагача битта осқа тұрған жайы бар, де, мысалы, енді шунақада ұшладық оны енді, кәніз наказат қылып басқа қылады. Шуны сауалыңызға жүдем қатты рахмат. Тоғры гап. Максималны қазір таразыларын қойып, жай-жайға қош қаракат қыламыз. Түсінерлі, рахмат. Құрметті депутаттар, уақытымыз студияда сауал бар, Ғабиб. Mana ko'rinib turibdiki, bugungi kun tartibidagi masala naqadar dolzarbligini studiyadan ham, mana bu yerda zaldan ham o'nlab, YouTube kanaldan ham o'nlab, qariyb 30 ga yaqin savollar turibdi hozir. Shuning uchun vaqtimizni chegaralaganligini hisobga olgan holda barchangizni savolingizni yozma ravishda biz vazirlikka va avtomobil yo'llar qo'mitasiga yo'llaymiz. Marhamat. Lekin savol emas, munosabat bildiraman deb Alisher Keldiyev so'z so'rayaptilar. Shuning uchun so'nggi so'zni ularga bersak, marhamat, Alisher Keldiyev. Rahmat, Ulug'bek Ilyasovich. Ushbu hukumat soatini bizni partiya tashabbus qildi va nima uchun tashabbus qildi? Hozir mana Ulug'bek Ilyasovich aytganlaridagi 30 dan ziyod savollar berilmayapti Transport vazirligiga. Chunki haqiqatan ham hukumat soati juda ham kam vaqt, balki buni ham o'ylab ko'rishimiz kerak, chunki hamon chaqirdikmi, hamma savollarimizni berib, savollarimizga javob ola olishimiz kerak. Men bugungi tadbirdan yetarli darajada xulosa qilish uchun ishlaldik deb ayta olmayman. Transport vazirini albatta hisoboti o'rinli, atroflicha, lekin deputatlar bilan mutaxassislarni yondashuvida farqli tomoni shundaki, mutaxassislar hozir mutaxassis sifatida har qanday savolingizga nazariy javoblarni berishligi mumkin. Masalan, Abdurahmon aka bu sohada bir necha yillardan beri ishlayapti. Har qanaqa savolingizga javob berishi mumkin. Lekin deputatlar amaliyotdan kelib chiqqan holatda o'sha yo'llarda yurib bu savollarni tug'ishayapti. Mana birgina misol keltiraman. 27 ta xalqaro yuk tashuvchi avtomashina shoferlari bilan bizni deputatlar mahalliy kengashdagi deputatlar so'rov o'tkazdi. Borib yuzma-yuz turib gaplashdi. Va ular bitta narsani ochiq-oydin aytishyapti. Ilhom Rustamovich. Ochiq-oydin aytishyapti. Biz O'zbekistonga kelgungacha 3 ta 4 ta davlatdan o'tib kelamiz va eng rasmiy yo'llar O'zbekistonniki deyishyapti. Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'istondan o'tgan haydovchilar aytayaptiki, O'zbekistonning yo'li har doim biz uchun eng noqulay va qiyin yo'l bo'lgan degan fikrni aytishyapti. Bu endi amaliyot, biz shaxsan mutaxassismasmiz. Buni hozir masalan ming xil nazariy javoblar bilan isbotlab berilishi mumkin, lekin afsuski, haqiqat shundan iborat bo'lib turibdi. Va biz buni surishtirdik, nima uchun bunaqa? Tojikiston xitoylik investorlar bilan hamkorlikda yo'llarni qurgan. Biz esa o'zimiz quramiz deb har doim bitta yo'lni 3 marta, 4 marta quraymiz. O'rislarda bir maqol bor-ku, skupoy platit dvazhdy degan. Ya'ni qizg'anchiq 2-3 marta pul to'laydi. O'shanga o'xshab biz yo'llarni bir necha marotaba ta'mirlayveramiz, yamichni qilamiz deymiz, boshqacha qilamiz, lekin M39 da masalan mana bir necha marotaba 10 yildan beri deyarli qatnayotgan bo'lsak, mana shu M39 da Toshkentdan chiqib, Jizzaxga yetib olguncha kamida 3 ta 4 ta avariya holatlari yuzaga keladi. Shaxsan o'zimda, o'zim mashinada ketayotganman. Kechqurunki umuman yurish haqida o'ylash mumkin emas, hayot uchun xavfli. Biz umuman yo'llarni yoritish haqida gaplashmayapmiz. Hozir mana vazirning hisobotlarida ham yo'llarni yoritish haqida umuman gap bo'lgan yo'q. Yo'llarni notexligi, ya'ni suzib boriladi, M39 da suzib boriladi. Chuqurlarga tushmay qolish ehtimoli, avtomobil balonlarini almashtirish, bular haqida umuman gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu holatlardan kelib chiqqan uchun bizni partiya bugungi transport vazirining yo'llar masalasi bo'yicha hisobotini eshitish masalasini qo'ydik, lekin shu xulosaga keldikki, parlament soati bu format emas ekan. Biz bugungi suhbatdan qoniqmadik. Bugungi berilgan ma'lumotlar biz uchun yetarli emas. O'zbekistonda juda katta muammo sifatida yo'l muammosi turibdi va biz buni bartaraf qilish uchun jiddiyroq ish olib borishimiz kerak. Faqatgina nazariy javoblar bilan bu narsani yecha olmaymiz biz. 30 yildan beri yecha olmadik. O'zbekistondagi yo'llar talabga javob bermaydi. Ehtimol buni xorijiy sarmoyadorga berishimiz kerakdir. Mayli biz qila olmayapmiz, mutaxassis yo'qdir.
korrupsiya yo'q deb aytdilar mana hozir Abdurahmon aka. Mayli korrupsiya ham yo'q bo'lsin, uni isbotlab berish bizning dardimiz emas, isbotlab berish niyatimiz ham yo'q. Korrupsiya haqida gapirayotganimiz yo'q biz. Lekin yo'llar yomon, yo'llar. Yo'llar bizning ko'nglimizdagidek emas. Na kengligi, na yo'l oldi infratuzilmasi, na yoritish, na sifat. Bu xalqaro tashuvchilarning fikri mayli o'z yo'liga. O'zimiz, ya'ni o'zimizning fuqarolar ham bu yo'llardan qoniqmayapti. Aynan shu sababli partiya bugungi tadbirni yetarli darajada qoniqarli deb hisoblamaymiz. Ulug'bek Ilyasovich, biz bugungi protokolda ham albatta bu fikrimizni inobatga olishni iltimos qilamiz. Va partiya bu masalani o'z nazoratida ushlab turadi. Yo'llar masalasi bo'yicha biror yechim topishimiz kerak. Ulug'bek Ilyasovich, hozir juda yaxshi taklif aytdingiz. Berilmagan savollarni barchasini yozma ravishda vazirlikka jo'natib, batafsil har bir savol bo'yicha javob olinishi kerak. Biz bu masalaga yana bir bor qaytamiz. Ilhom Rustamovich, hisobotingiz uchun katta rahmat. Bu masalada hamkorligimiz davom etadi deb umid qilaman. Rahmat. Rahmat, hurmatli. Mana shu berilgan savollarni yozma ravishda hamda YouTube kanalidan kelib tushgan savollarni hammasini beramiz. Ilhom Rustamovich, marhamat, sizda agar yakunlovchi so'z bo'lsa. Ulug'bek, katta rahmat e'tiboringiz uchun, eshitganingiz uchun. Alisher Keldiyevich gaplarida 100% jon bor. Haqiqatda muammo bugungi kunda mavjud. Biz buni inkor qilish niyatimiz ham yo'q. Biz endi bugun yoritmoqchi bo'lgan narsamiz shundan iborat bo'ldiki, bizani bugungi respublikamizdagi shu xalqaro toifadagi umum foydalanish yo'llarini toifalari va qaysi yo'nalishlarda biz bugungi kunda ishlarni amalga oshiryapmiz. Endi ahamiyat bergan bo'lsangiz, asosan xalqaro tranzit yo'llarimizni xalqaro moliya institutlarini moliyalashtirish manbalaridan remont qilish ko'zda tutilgan. A ularda barcha xalqaro qudrat tashkilotlari ishtirok etish imkoniyatiga ega va tender orqali bular yutib olish imkoniyatiga ega. Biz albatta berilgan savollarga batafsil javob beramiz. Javob berishga tayyormiz. Biz o'zimiz tomonidan ham juda ko'p topshiriqlar olganmiz. Yo'l sifatiga ahamiyat berishga, nazorat qilishga bu narsani, keyinchalik buni buzilib ketmasligiga saqlanish yillar uzoq muddat bo'lishiga alohida biz ham nazoratga olganmiz. Buni biz Moliya vazirligi bilan va Iqtisodiyot vazirligi bilan hamda buni proporsiyasi bo'lishi, ya'ni eskirish bilan uni yangilash proporsiyasini ham oshirish masalasi bo'yicha ham ishlarni olib boryapmiz. Manbalar asosida ishlarni olib boryapmiz. O'zimiz tomonidan sifatiga va ishlarni vaqtida qilib, o'sha yangi loyihalashtirish, yangi qanaqadir bir innovatsion yechimlar bilan birga qilish bo'yicha biz ishlarni amalga oshiryapmiz. To'g'ri, balkim bizlarni gaplarimiz bugungi kunda sal balandparvoz gap bo'lib tuyulishi mumkin, ko'rinishi ham mumkin, lekin batafsil biz savollarga javob berishga tayyormiz. Rahmat juda ham katta. Rahmat. Hurmatli deputatlar, hukumat soatida ko'rib chiqilayotgan masala yuzasidan qaror qabul qilish, qabul qilmaslik masalasi bu kengashga havola qilingan. Shu munosabat bilan ruxsat bersanglar, tizimda olib borilayotgan ishlar bo'yicha axborotni ham eshitdik. Albatta, juda katta tizim, o'ziga yarasha murakkabliklar bor. So'nggi yillardagi erishilgan yutuqlarni albatta e'tirof etishimiz kerak va bu borada hali oldida turgan vazifalar haqida to'xtalib o'tishdi. Bularni ham biz e'tiborga olamiz. Shu munosabat bilan biz bugungi mana shu yig'ilishimizda qaror qabul qilmaymiz va savollarni javob jo'natamiz va ular bilan yana bu ishda hamkorlikda davom etamiz. Hurmatli deputatlar, ruxsat bersanglar, sizlarni nomingizdan bugungi yig'ilishimizda ishtirok etganligi uchun vazirimiz Ilhom Rustamovichga, qo'mita raisi Abdurahmon Abduhayevichga minnatdorchilik bildirsak. Rahmat. Shu bilan hukumat soati tugadi. Rahmat katta.